yaxshi odam, zo'r odam, bolalarimning dadasi. Ammo meni kuydirgan shu odamning zardasi. Arzimagan narsaga fe'l kelib qoladi, qo'liga nima kirsa o'sha bilan soladi. Avlodi ajdodimni birma-bir o'qib chiqar. Bolalarim ham hatto erinmay so'kib chiqar. Men aybdor, men yomon. O'zi oppoq guldasta. Shuncha yillik xotining loyga bular bir pasda. Qo'yar zunda dunyoni g'alva bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'ygim kelar o'ldirib. Ammo g'ring demasdan pasayishini kutaman. Olishsam yomon bo'lar, indamasam yutaman. Ba'zan yurar yo ko'zim, yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der qo'llarini ko'tarib. Opam jo'rar eshitib, insof bilan turtavur. Bitta gapga shunchalik qiladimi yer yutkur. Erga qiron kelganmi ayriladi, ketadi. Onam aytar, o'lsa ham bitta bilan o'tadi. Sabr qilmay yomonga, yaxshisiga qochasan, qo'yib bersa senlarga er bozori ochasan. Opam der, gulday ayol so'lib ketsa maylimi, shu zolimni qo'lida o'lib ketsa maylimi? Er xotin urushi, doka ro'mol qurish. O'zgarmadi hech erim o'sha turish. Bir kun yana urushdi. Yoqmay pishirgan oshim lagam bilan bir soldi, yorilay dedi boshim. Yurmay yashadim chidab kaltaylariga. Jondan o'tib bu safar qo'l siltadim bariga. Qaror qildim, ketaman. Huvillasin xonasi. Erim dedi, ketmagin, pul beraman onasi. Pul daragin eshitib qizim tushdi yodimga. Ko'ylak olib bering deb tiyotgandi jonimga. Shu top birdan jim bo'ldim. Urishdim-na, talashdim, qizginamga ko'ylak deb erim bilan yarashdim. Qizim ko'ylagin ko'rib po'ng'illadi o'g'lim sal. Eskina, menga ham keragi deb qo'yabzal. Dedim, sabr qil bolam, hali boy bo'lib qolamiz. Yana bir kalta yesam, senga to'pla olamiz. Kutar edim yana bir ko'tarishin qo'lini, axir endi topgandim pul ishlashni yo'lini. Aytardim bir kamimni ko'paytirib 4 taga. Ba'zan gaplarni ham qaytarardim 4 taga. Urushdan hech darak yo'q. Sinmadi qo'l belim ham. Puli ketib insofga kelib qopti yerim ham. Turtmaydi, so'kmaydi. Nima jillar uribdi? O'g'lim hali ham eski tuflisida yuribdi. To'yda yo gulda bo'lsa ajab erkak xayoli, o'l yotib ham bolam der o'zbeklarning ayoli. Ey yashang, ofarin.